Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tinchmisizlar, uzoqda yurgan bolalarim, nevaralarim, hammalaringiz yaxshimi? Mana bizni поселка Yakkabog'imiz, mana qarang, qanday chiroyli tarvuzlar, mana qovunchalar qarang, gap yo'q qovunchalarga, mana qarang. Arzon 5 mingdan 10 mingga davr bor ekan, mana bemalol olib, anini hozir maqtayapti egasi, qani uyga borib, anavi qilamiz, ana shuni ko'rib baho berasizlar. Mana tarvuzlari ham har xil ekan. 10 mingdan 30 mingga davr. Mana eng kattasi 10 mingdan 30 mingga davr ekan, mana. Qarang, qanday chiroyli, mana. Bemalol olib, anavi qilib, Assalomu alaykum. Ustoz. Katta 10 mingdan kattasiga qarab ketami? Ha, bo'ldi, 10 mingdan ketaverar ekan дальше. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, ishlaringizga omad. Mana bemalol mana Перекрёстка degan joyga kelib savdo qilishlaringiz mumkin. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Uchrashguncha. Aka, mana.